statistikaga qaraydigan bo'lsak, hech kim bizga nojo'ya ta'sir bo'lishi yoki bo'lmasligiga kafolat bera olmaydi. Shu sababli vaksinalash jarayonini sug'urtalash mumkinmi? Agar mumkin bo'lsa, bu jarayon qanaqa kechadi? Rahmat, savol uchun. Demak, bu savol juda to'g'ri, muhim savol. Nojo ta'siri vaksinada emlashdan keyin bo'lishi mumkin va bu ta'sir nojo ta'siri agar aniqlangan bo'lsa, demak, bu bo'yicha tegishli murojaat shaxs tomonidan o'sha Sog'liqni saqlash vazirligiga beriladi. Sog'liqni saqlash vazirligi o'z navbatda bu holatni o'rganadi. Haqiqatan ham bu nojoy ta'sir o'sha vaksinadan bo'lganmi yoki boshqa qanaqadir sabablar bo'lganmi va shunga qaraganda tegishli xulosa qilinadi. Birinchi navbatda albatta shoshilinch tibbiy yordam va tez tibbiy yordam Sog'liqni saqlash vazirligi va Sog'liqni saqlash tizimi albatta ko'rsatadi va tegishli nojoy o'sha bo'lgan ta'sirni nojoy ta'sirlarni yo'q qilish maqsadida barcha yordam ko'rsatiladi. Lekin endi bu yerda misol uchun zarar undirish va hokazo masalalar bo'lishi mumkin. U endi sudga murojaat qilib, sud orqali demak, tegishli nimalar amalga oshiriladi. Ixtiyoriy sug'urta, ularning ixtiyoriy sug'urtamiz bor, uni qilsa bo'ladi, lekin majburiy sug'urta hozircha bizda yo'q.